Shunda adangiz andijonlik, oyingiz Buxorodan ekanlar-da. Man Qashqadaryodanman. Qanaqa? Ya, buvim bilan turganman-da. O'shanga biz tez-tez viloyatga chiqib turamizda, qarindoshlar ko'p. E, bacham Buxoroga ketdik, jiyanim to'y qilibdi. Ana, ko'rdingmi, ketdik. Shkan shkan bo'zi shavat, amma xona ro'zi shavat. Shkan shkan. Qanday, Buxoroni to'yi yoqibdimi? Ibizur, tezur bila. Devonacha. E, to'xtash. Ketdik Andijonga. Ukam xotini jijillabdi. Ketdik to'yga, ketdik, ketdik. Yurishar anjanchasiga, yurishar anjanchasiga. Xayriyat, keldik. Kiyimingni alishtir, 2 soatdan keyin Qashqadaryoga ketamiz. Kattam tug'ilgan kunlari ekan, bor. E, aytgancha yo'lda to'xtamaymiz. Ha, уже o'rganib qoldim, o'zim bilan ovqat ham oldim. E, kelin, kiyimimizni almashtirib, bibiz mazalari yo'q ekan, ko'rib kelaylik. O'zinglar boraverasizlar taksida. Kelin, bir haftadan keyin hamsiyamiz to'y bilan. Uni ham olib kelaman, haymi? E, mo'sovsiramasdan tez-tez kiyinish, akam to'y qilyapti. Ashaqa ketamiz. Hech bo'lmasa ovqat yeb olaylik, qornim itdek och. Vaqt ketadi-da. Yo'q, ketmaydi, mana chef bor-ku, tez tayyor bo'ladi. 3 xil tamligi bor. Bo'lmasa sirligidan tayyorlang. Manga индейка li bo'la qolsin. Ot go'shtiligi ham bo'ladi. Uni ustiga mazasi ham zo'r. Ayniqsa sousi, ziravorlari ta'miga ta'm qo'shyapti. Zebo, senga zo'r yangiligim bor. Senimni uzatolmiz. Yaqinroq joygami? Ha, bir qadam Xorazmga. Sizga ham yangiligim bor. Siz yaqinda ota bo'lasiz. O, zo'r-ku. Ism ham o'ylab qo'ydim, Yo'lchivoy. Nimaga Yo'lchivoy? Bu yurishimizda bola точно роддом da tug'ilmaydi, yo'lda tug'iladi. Yo'llar, yo'llar bizlarni chorlar.